Boring, boshqa xonada uxlang, iltimos, yoqmayapsiz. Boshqa xonaga chiqib ketsam, yastig'ingni ko'tarib chiqib olasan. O'tdi u paytlar. O'tdimi? O'tib ketdi. Ha, o'tganda Aziz akasi, o'tib ketdi. Ra'noxon, o'tib ketganida rashk ham o'tishi kerak edi. Menga qarang, men rashk qilmayapman sizni. Ma, qilma. Men sizni rashk qilmayapman, o'zingizni xursand qilmang rashk qilyapti deb. Men просто sizni tushunmayapman. Men kelgan paytim Kafting yuzimga teganda shunaqa rohatlandi. Lablaring. Ra'no, a, voy, Ra'no debman. Rayhonni ham mashina qilib boshini aylantirdingizmi? Senchi, ma bo'lib otlarni ham adashtirib qo'yyapsan. Senga bir bola bo'lyapti. Menga qara. Tur, keyin ketamiz. Qayerga? Rayhonni oldiga. Boring. Yo'q, ey. Hazillashyapman. Hazillashmang. Tavba qildim, seni jahling chiqqani sari meni senga mehrim kuchayib ketyapti.